2001-yil. Красkalari qancha buni? 20-30%cha bor ekan mana. Oldi orqalari motor чехолda taqilgan. Moshina yaxshi holatda ekan. 2001-yil. Oldi orqalari. Мост larda ovoz yo'q ekan a. Мост коробкаlar tinch deyishyapti akalar mana. Sizlar uchun narxiga arziydigan moshina. To'rtta baloni yaxshi holatda. Orqalaridan ko'rinishlari. Moshina danay bo'lib turibdi ekan akalar mana. Kelib ko'rib olishlaring mumkin. Narxini Narxi 2300 kami bor. Narxi 2300 kami bor. Variant barter bilan Arzonroq Tikoga barter bo'ladi. Kelishiladi. Ha, Tikolar bo'lsa kelishilaverar ekan. Telefon nomerlar 99 99lik 535 535 52 15. 52 15. Vadilda mashinasi, batafsil ma'lumot telefon orqali.